Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, akalar, opalar. Mana, akalar, har xil mashinalarimizdan bor. Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, assortiment mashinalarimiz bor. Spark, Nexia 3, Matiz, Nexia, Damas 23imiz bor. Gentralarimiz bor. Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, aloqaga chiqaringlar. Akalar, mana Gentramiz 2021, toza, 11 mingga. Xo'p, Nexia 3imiz 2020, 89 ming yurgan. Mashinani holati. Mana ochib qo'ying, Mirzo. Mashinani пятно si bor. Bitta detalli пятно si bor. Ochib yuboring. Mashinani holati chiroyli. Mashinamiz benzin holatda. Yurgani 89 ming. 89 ming yurgan mashina, benzin, chiroyli holatda, yurish turish hamma yo'g'i zo'r, xudo xohlasa. Xo'p, akalar, buni naqd puliga ishtirosi 6,5 mingga berib yuboraveramiz. Xo'p, bunimizni 2019. Buni ham, akalar, narxini 6 mingga berib yuborilaveradi. Buni ham metan gazlari bor. Bunga генеральный chiqaradi, garov vakolati berilmaydi. Agar bank qilib olaman desanglar, akalar, 6 soat qilib turib qilib yuboramiz. Bu gen chiqaradi, xohlasanglar 6 soat qilib beraveramiz. Naqd puliga 6 mingga beraveramiz, akalar, buni. 19, mana Tesla monitor, deflektor hamma yo'g'i bor, mana, akalar. Xo'p. Sparkimiz 2011, 3 paysi. Xo'p, bunimizni pulini, akalar, 3800 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 2013 Matizimiz. 2013 Matizimiz, akalar. Xo'p, buni ham Tesla monitorlari bor, deflektor hamma yo'q bor, metan gazlari bilan. Narxiga kelsak, akalar. Xo'p. Narxiga, akalar, buni necha pul qilib beraylik? 2600 ga, akalar. Hisob chiqaveradi. Mana, akalar. Xo'p, bu Matizimiz 2011. Buni ham to'rtta baloni yangi. Akalar, mashinamiz, xo'p, 1800 ga berib yuboraveramiz. Qiziqqanlar. Yana 2008imiz ham bor, u ham 2000. Nesi 2miz 1,5 ming puli borga variantga chiqaradi. Naqd pulga 3000 deyapmiz, kelishtirib beramiz. Salonlari 59. Damazimiz 2000-yilda ishlab chiqarilgan. 1,5 mingga, akalar, motor, мост, korobka hamma yo'q zo'r, buni ham mana salon holatlari ham zo'r. Mana, akalar. Xo'p, Damazimiz 2023, yurgani oz, buni ham naqd puliga, xo'p, kelishtirib beramiz. Buni ham naqd puliga necha pul qilib beraylik lekin endi hozir. Yurgani 47 ming yuribdi, akalar. 1200 dollarga bank olib chiqaradi. 2 million 360 mingdan 3 yilga bo'lib hamkor bank qilib beramiz, akalar, buni. Telefon raqamlarimiz 94 564 77 07, 93 425 57 07 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Manzillarimiz eski mashina bozori oldida. Eski mashina bozor lokatsiya desanglar, lokatsiya tashlab beraveramiz, like, подписка bosib yuboramiz. Akalar, yana Gentramiz bor, banki bor, tayyor 20 2018, 3000 dan o'tib beramiz. Banki bor mashina so'raganlarga. Like, подписка bosamiz, akalar.